Hoy uka. Keling endi bizni ko'chaga. Oz beringlarga ishoninglar. Hammasini bajartiramiz. Davay, menga oz beringlar. Davay. Bolalar, menga oz beringlar. Mana buni kiyimni estiramiz, shartni bajartiramiz. Davay beringlar. Davay, menga oz beringlar. Davay beringlar. Menga oz beringlar. Davay, yutsa nechtiramiz mana shuni. Vallahi hozir o'zi eng ishonarlisi mana shu surbet. Bitta soqqani tikasizlar, ko'zingizni mana shunaqa ko'tarasizlar. Bu maslan qo'lida ushlab majburlayotganim yo'q. Prosta reklama-da. Omadingga kelib qolsa zo'ru, to'g'rimi? Ishonchli bo'lmasa shuning ichida yurmayman-ku. Mana bolalar, azoblash xizmati kerak, ketdi. Yelka bilan, mana bunaqa o'ynaylik, yerga yo'qlar. Top ketib ketamiz to'g'ri. Qo'z yerga qara. Kelajakda turmush o'rtog'ingiz qanaqa bo'lishini xohlaysiz? Turmush o'rtog'im oyiga kamida 50 ming topish kerak, chunki men bir oylik rasxotimiz 15 ming dollar bo'ladi. Mahrga gelik bilan Tashkent Citydan 8 xonali uy olib bermasa men tegmayman. Kim u? Otasini amalga oshmagan orzusi uchun harakat qilayotgan farzand. Degan gaplarimga amal qilsangiz, hammasi yaxshi bo'ladi. Minirgan mashinasi hatto olganiga. Bular shunaqa pris bo'ladi. Gapirayotgan gaplarga o'zi amal qilmaydi. Bu yer g'iybat joyi. Kelganlarning barchasi g'iybat uchun turishibdi. Sahnadagilar doim almashaveradi. Bundan oldin bir artist kelgandi. Bularning g'iybat hech qachon tugamaydi. Ana, tuhmat toshini ham otishdi. Qaytgancha bu qoidani aytish esimdan chiqdi. Bu yer shunaqa. Borgan sari botqoqqa botib boraverasan. Lekin men ketishim kerak. Qo'ysangizchi. Axir siz ketsangiz, men ketsam, bu ko'chada kim qoladi? Axir siz bilan men bu ko'chani to'ldirib turishimiz kerak. Nega? Maqsad nima? Bu ko'chaning oxiri bormi? Bu ko'chaning oxirini hali biz ko'rganimiz yo'q. Maqsad ham yo'q. Agar maqsadimiz bo'lganda, bu ko'chaning nomi ilmsizlik ko'chasi deb nomlanmagan bo'lardi.